Mebelsozlik aholining doimiy daromad manbai sirasiga kiradi. Jizzaxda tayyorlanayotgan keng assortimentdagi zamonaviy dizaynga ega mebel jihozlari ichki bozorlar, viloyat bo'ylab savdo majmualari yakka tartibdagi xaridorlarga yetkazib berilmoqda. Yog'ochni qayta ishlashda tadbirkorlarga ham keng qulayliklar yaratilgan. Joriy yilning 8-noyabr sanasi prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida mahalliy sanoatni yanada rivojlantirish borasida mavjud imkoniyatlar va yangi zaxiralarni safarbar etish chora-tadbirlari yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida sanoatning ushbu yo'nalishiga ham e'tibor qaratildi. Xususan, davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, mebelsozlikda kelgusi yildan mahsulot hajmini 5 trillion so'mga, eksportni 50 million dollarga yetkazish zarurligi belgilandi. Mahallalarda mebel sanoat markazlarini tashkil qilish haqida tashabbuslar ilgari surildi. Kelgusi yilda 250 ta mebelchilik loyihasini ishga tushirib, 10 ming ta yangi ish o'rni yaratish, 15 ta mebelsozlik sanoat zonalari infratuzilmasiga 55 milliard so'm ajratish, mebelsozlikka berilgan bojxona imtiyozlari muddatini 2024 yil 1 yanvarga qadar uzaytirish bo'yicha qaror loyihasini kiritish topshirildi. Jizzax viloyatida ham keyingi vaqtlarda mebelsozlik sanoati rivojlanib, kichik va o'rta sanoat zonalari xomashyo tayyorlashdan tayyor mahsulotgacha bo'lgan jarayon tashkil etgan tadbirkorlik subyektlari soni ortmoqda. Xususan, Jizzax shahrining o'zida 50 ga yaqin mebel ishlab chiqaruvchi sexlar faoliyat yuritmoqda. Mazkur sexlarda 500 ga yaqin ish o'rinlari aholi bandligini ta'minlash, daromad topish imkonini yaratdi. 18 xil turdagi mebel uylarga, xonadonlarga ishxona jihozlarini chiqarib beryapmiz. Bir kunda biz 4 juft mebel ishlab chiqaramiz seximizda. Bir oyda bu 120 donagacha mebel ishlab chiqarishimiz mumkin. Hozirgi kunda faqat mahalliy bozor bilan xalqqa sifatli mebel yetkazib beryapmiz. Kelajakda xudo xohlasa eksportga ham chiqarish niyatimiz bor. Dostgohlarimiz Germaniyada ishlab chiqarilgan Homak degan stanok, uskunamiz, kromka mebellarimizni ziylarini yopishtirib beradi. Keyin kesadigan arramiz, u ham Germaniyada ishlab chiqarilgan, u ham sifatli kesib chiqarib beradi. Hozirgi kunda 14 nafar yigitlar bilan ishlayapmiz, xodimlar bilan. Yangi, yana xudo xohlasa buni safini kengaytirib, yangi ish o'rinlarini ochish rejalarimiz bor kelajakda. Aholi turmush darajasi va yangi qurilayotgan uy joylar sonining oshishi natijasida mebelsozlik sanoati mahsulotlariga nisbatan oshib borayotgan talabni qondirish, respublika hududlaridagi mebel ishlab chiqaruvchilar faoliyatini qo'llab-quvvatlash, xalqaro standartlarga javob beradigan hamda ichki va tashqi bozorlarda raqobatbardosh mebel mahsulotlarini ishlab chiqarish muhim masalaga aylanmoqda. Shu nuqtai nazardan tadbirkorlar ham eng so'nggi rusumdagi zamonaviy ishlab chiqarish dastgohlari xaridi va yetuk dizayner ustalarni jalb etishga kirishgan. Biz hozir kuyov boshidan yer olganmiz. Erda pavloniya daraxtini ekib, o'sha yerda daraxt o'zimizga mebel xomashyosi uchun daraxt yetishtirmishdi ham yo'lga qo'ydik. Bu yog'ochdan biz stullarga, stollarni oyog'iga, shunaqa narsalarga ishlatamiz yog'ochlarni. Biz shu daraxtlarni ekishdan maqsadimiz o'zimiz xomashyoni o'zimiz ham o'zimiz chiqarib tayyor mahsulotgacha ishlab chiqarish maqsadida qilibmiz. Jizzax viloyatining Sharof Rashid tumanidagi o'nlab mahallalarda mebelsozlik aholining doimiy daromad manbai sirasiga kiradi. Aksariyat korxonalarda ustoz-shogird an'anasi asosida shogirdlar tayyorlashi yo'lga qo'yilgan. Tumanda tayyorlanayotgan mahsulotlar ichki bozordan tashqari qo'shni respublikalarga ham eksport qilinadi. Ustoz-shogird an'anasiga muvofiq o'zlari ustozga shogird shu, mana o'zlarini qo'llaridan ish kelib, mana o'rganib, mana o'zlari hozir mana shu oilaviy korxonani, istiqbol oilaviy korxonasini tashkil qilib, 2 oy bo'lib qoldi. Xudo xohlasa, qo'llaridan mana 6 ta ishchini yarashdi, yana 3-4 ta ustoz shogird an'anasiga ulardan kelib o'rganib ketadigan mana bolalar qiziqib uyushmagan yoshlarimiz o'zi kelib qiziqib ko'rishyapti, mana ular ham o'zlari buyurtmalarni qabul qilib, bolalar mana shu mahsulotlar ustida ish olib borib, mana shularni ta'minot bilan shug'ullanishyapti. Kichik sanoat zonalaridagi maydonlar asosan mebel va uning butlovchi qismlarini ishlab chiqarishga yo'naltirilayotgani yosh hunarmandlar va vaqtincha ishsiz bo'lgan yoshlarning doimiy ish o'rniga ega bo'lishiga xizmat qilmoqda. Mebel yasashda aksariyat ishchilar 30 yoshgacha bo'lgan yoshlardan iborat. Jumladan tumandagi Islom Fayz oilaviy tadbirkorlik subyektida ham asosan yosh jamoa ishlaydi. Tayyorlanayotgan mahsulotlarimiz biz asosan buyurtma bo'yicha ishlaymiz. Keyin do'konlarga tayyor mahsulotlar chiqaramiz. Spalniy naborlar, stinkalar, servantlar, yotoq kravatlar, bir kishilik divanlar, davlat tashkilotlari va maktabgacha ta'lim muassasalariga mebel mahsulotlarini yetkazib beramiz. Misol uchun bu yil maktabgacha ta'lim muassasalariga
oltitasiga krovatchalar, stol stulchalar, shunga o'xshash narsalarni hammasini qilib tayyorlab berdik. Kredit olgandik, o'sha paytda kengayishimizdan oldin ishimizni kengaytiramiz deb kredit olib, apparatlarni olgandik. Xudo xolasa endi yana 2023 yilga rejalarimiz bor. Ish faoliyatimizni yanada kengaytirmoqchimiz. Bugungi kunda Sharof Rashidov tumanida faoliyat ko'rsatayotgan yosh tadbirkorlar sanoat sohasida ham yaxshi natijalarga erishmoqda. Yosh ishbilarmonlar asos solgan mebel ishlab chiqarish sexida zamon talablariga mos uy jihozlari, oshxona, yotoqxona hamda ofislar uchun 30 turdan ortiq mebellar tayyorlanmoqda. Jarayonda ishchilarga xorij texnologiyasi asosida kompyuterlashtirilgan uskunalar ish unumdorligini oshirish barobarida sifatli jihozlar ishlab chiqarishda qo'l kelmoqda. Mebellar buyurtma asosida xaridorlar xohishiga ko'ra turli hajmda sifatli tayyorlanadi. Birinchi boshlanishimiz hammasi oynadan boshlangan. Oyna mahsulotlar qayta ishlash, oynalarni mebel sohalariga mo'ljallab berish, avvalgi qilish, gul sipi, chetlarni to'g'irlab, kromka qilib va sarsovga hammasini cho'llar raza qilib beramiz. Buni nol balansdan olingan, oldingi ishki gar traktor parki bo'lgan, shu nol balansdan olinib, shuni qayta jihozlab ko'tarib, shu soha bo'yicha, mebel soha bo'yicha shunga mo'ljallaganmiz. Mana shu nol balansdan olganimiz biz uchun juda katta qulaylik bo'ldi. Mana davlat tomonidan har qonunlashtirilib, tadbirkorlarga ancha yengillik berilgani hisobiga biz shundan foydalanib, oqilona foydalanib, xalqqa xizmat ko'rsatamiz. Faoliyatimiz hozircha yana kengaydi, xudo xolasa. Mana bu yildan boshlab mana 7 oy bo'ldi. Mana shu ko'rtirganingizdek, mana shu laminatlarni mebel sohasiga moslashtirib, shu joylarni olib, mana shu laminatlardan 29 xil 25 xil laminatlardan olib boshlanishiga ishlab turibmiz. Boshida bu yerga 2020 yilda oladigan bo'lsak, 3-ta 4-ta fuqarolar ishni boshlagan. Hozirgi kunda mana 10 dan ziyod fuqarolarni ish bilan ta'minlanmoqda. Kelgusida hududlarda klaster usulida mebel ishlab chiqarishga ixtisoslashgan kichik sanoat zonalari tashkil etilishi ham ko'zda tutilgan.